Ko'pchilik tarmoqli marketing so'raydi-da. Halolmi, harommi, joizmi, joiz emas va hokazomi. Qarang. Islomda bir marta dalolat qilganlik uchun bir marta haq olish bor. Masalan, buyoq xaridor topolmayapti, buyoq sotuvchini topolmayapti, uchrashtirib qo'ydingiz-da, uchrashtirib qo'yganingiz evaziga masalan, shunday so'ramaysiz, berishsa olsangiz bo'ladi. Bir martalik haq olishga dalolat uchun olsangiz bo'ladi, lekin buni tanishtirib qo'yib o'tirib olsangiz spekulyatsiya hosil bo'ladi. Tarmoqli marketing turgan bitgani mana shu narsa. Ikkita odam olib kelasiz, bo'ldi, siz uxlab yotaversangiz ham ular keyin olib kelaveradi, olib kelaveradi. Siz ishlamasdan ularni ustidan pul topyapsiz, ularni to'lovini ustidan pul topyapsiz. Kapinkaga qimmat dorilarni 1 million, 2 millionni sotsa, 700-800 dollar. Ta'sir qilami yo'qmi? Endi hali 800 dollar sotib olgandan keyin yig'lab yeydi, ta'sir bo'ladi-da keyin. Yo'q, rostida.